Pelisi yo'q, tanlab olasiz 3,5 million. Ha. Hali oldi joningiz boshqa soliq yengroq ehsonni mana o'tkazaveradi. Haqiqiy zotga boqadigan mayli. Hali bo'shlig'ini o'zi holat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli qo'yishqozlar, YouTube ishqozlar. Mana shunaqa legenda qo'shqorda ishqozlari. Xo'p, akalar bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar qishlog'i Saroy qishlog'iga kelamiz. Xudo xolasa zo'rlardan, legendalardan kelgan Omon akamizni qo'y firmalardamiz. Bittadan like bosib qo'ying. Xudo xolasa biz sekin obzorni Omon akamdan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qahramon. Sizmisiz? Mazangiz yaxshimi? Assalomu alaykum obunachilar. Bittadan like bosib videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xolasa bugun yengil bo'ladimi? Yengil bo'ladi. Imkoniyatimiz darajasida yengil qilib beramiz. Xudo xolasa. Qo'ylar zo'r ekan, xudo xolasa. Aka soni nechta bo'lardi? Soni 13 ta. 13 dona. Aha, bir pachka. Bir pachka, xudo xolasa zo'r. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan. Bayoq yeb turgan. Bo'yvaslar qanaqa chiqadi Omon aka buni? 85 plus minusga olishaveradi. 85 ha, 85 plus minusga olishaveradi. Zo'r. Yosh o'yliklari qanaqa ekan bular? Yosh o'yliklari oldi 2 tishga o'tibdi. Oldi 2 tishga. Oldi 2 tishga o'tibdi. Ikkita uchtasini ko'rdim. Gazlari ham zo'r, uzun. Fakat kashtan svetlari, hisorlari bor. Olasi ham bor ekan ichida bitta. Bitta like bosib qo'yasizlar akalar, xudo xolasa mana shunaqa zo'rlarni olib kelgan. Boqqanga ham, olib kelib sotayotganga ham sizlardan rahmat aytib qo'yasizlar. Kommentariyada ham o'z fikrlaringizni qoldirib, sekin videoni oxirigacha ko'rib boringlar. Hali qo'ramizda qo'y serob. Bu birinchi partiyam. Sonini nechta dedingiz? 13 ta. 13 ta. Bir qo'ra bir joydan. Bir joydan. 13 tasi. Hammasi. Ikki tishga yaqin buzganlari ham bor ekan mana. Oldi Bo'yvaslari 85. Oldi mana ikki tishga o'tgani bor. O'zi ekan. Ha, yoryapti, oldi tishga kelib qoldi. Mana shu bitta kashtangni ushlang tomonda, mana shu bitta ko'raylik. Zo'r ekan shu zo'r. Bo'yva qo'shqani zo'r bo'ladi ana qo'y. Ha, o'tmagan. O'choq. Buni o'zi bitta shuni o'zi sherigi bor. Urug'liqqa chiqarib beraman. Videoni o'tkazolmay oxirigacha ko'rishsiz. Xudo xolasa. Hamma yo'q kelganda. Bu ham zo'r. Zo'r ekan. Haqiqatan ishqoz bo'ldi. Kallalarni ham. Quloqlari butun. Butun. Qurbonlikkacha boqsalaring ham maza qilib boqasizlar. Akalar, xudo xolasa masalan qurbonlik paytida bilasizlar, sun'iy ravishda qo'ydi narxi oshib ketadi. Mana o'zingizga so'ygani bo'lsa ham, foydalangani bo'lsa ham shularni oling, tavsiya qilamiz. Olasi ham o'ta chiroyli ekan. Tavsiya qilaman. Omon aka, xudo xolasa bularni yemoq ichmoq sog'lik salomatliklari menda sinovdan o'tgan. Ha. Uylariga borgandan keyin yana behijolat 3 kun sinov olishaveradi. 3 kun garantiyalari bor. 3 kun garantiyasi bor. Yemasa ichmasa bizga tan. Yemasa ichmasa. Jon Allohniki. Albatta, to'ppa-to'g'ri. Bo'shtirib qo'ymasangiz, o'ltirib qo'ymasangiz, oyoq-oyog'ini sindirmasangiz, hammasiga qolganiga javob beraveradi. Yurak kasali bo'lsa 3 kungacha telefon qilaverasizlar bemalol. Behijolat. Omon aka, buni narxi muhim endi. Narxi ham yengil qahramon. Oldi qochdi qilmaymiz. 6 million, 6 million 200, 5 million 800 ham yo'q. Hammasini bir joyga tortdim degan mana 5,5 milliondan ketdi. Bor baraka. 5,5 million so'mdan hammasini bir joyga olgunga ketaveradi. Ketaveradi. 13 tasini bir yerga tortdim deganga mana 5,5 milliondan Samarqandgacha dostavkasi besplatno. Samarqandgacha bepul dostavkasi bor. Yana kami bormi Omon aka? Sizni obunachilaringiz mana sizni kanalingizda yangimiz. Yangisiz. Xudo xohlasa telefon qilishadi, chiroylab kamini o'tib beramiz. Kamini qilib berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilsa o'tib berasiz mana. Keling. Bizda ham o'tib beravering-chi. 54 dan ketdi. 5 million. Boshini yengil qilaylik. Oyog'ini yengil qilaylik. Xudo xohlasa, boshi yengil bo'lsin aka, inshaalloh sotilib ketadi. Hammasi yaxshi niyatga bog'liq. Xo'p, 5 million 400 ming so'mdan hammasini bir joyga olsangiz, Samarqandgacha bepul dostavkasi bor. Inshaalloh 3 kun sinov bilan akalar like bosib qo'yasizlar. Mana bu qo'ylar haqiqatan tosh keladigan, zotga boqadigan qo'ylar ham bor ichida. Bo'ltadan like bosib qo'ying, hammasini bir joyga olsa yana ozgina xayri bor. Xayri sunnati hamma narsasi bo'ladi. Tanlab olishga bunaqa ortiqcha razisa yo'q. Bitta ikkita oladiganlar ham behijolat telefon qilishaversin. Qo'ylarning hammasi bir tekisda. Bittasi katta, bittasi kichkina deb ajratadigan xonasi yo'q. Yo'l kirasiga 100 mingdan qo'shib berishadi. Xohlagan tanlab olishaversin. 5,5 million so'mdan tanlab olish. Tanlab olishga ketdi. Haqiqatan yo'l kirasiga bitta qo'ydi vodiy bo'ylab tashlasangiz ham 100 ming so'm yo'l kira ketadi mana. Gap yo'q. Bitta like bosib qo'yasizlar, biz keyingi partiyamizni ko'rsatamiz. Akalar, ikkinchi partiyamizga ham puli yengilroqdan haqiqiy boqaman. Yemlar bir 3 oy boqaman deganlarga mana variantida. Haqiqiy zo'r mana qarang, to'nlarni ham sim-jum variantlardan ekan. Akalar, xudo xohlasa like bosib qo'yasizlar, hammasi zo'r. Bir qo'ra, bir en ekan menimcha, hammasi bir enga o'xshayapti. Yana bir xil, bitta cho'ponni qo'yadi. Bitta cho'ponni qo'yadi. Omon aka, soni nechta bo'lardi? Bular soni bitta obunachimizni qo'ydi xolos 8 dona. 8 dona. 8 dona. Haqiqatki bitta qo'raga, bundaqa qo'raga shunday tashlab qo'yib boqaman deganlar
zo'r bo'ladi-da. Buni Aha. dalaga olib chiqib, aslab tursangiz yaxshi bo'ladi, lekin ozginadan yem berib tursangiz, tez foydaga kiradigan variant. Bu kallalarni qarang, chiroyligini katta. Yosh oyligi qanaqa bo'lardi? Bularniki 8 oylik. 8 oylik. 8 oylik, ha. Juda ishqoz bo'ladigan qo'y ekan. Mashalloh. 8 oylik bo'yvaslari Bo'ybaslari 75 plyusga olinsin. 75. 75 ni o'ziga olinsin asli. Bo'ldi. 75 plyus minus. Bo'ydan talashmaymiz. Haqiqiy suyagi buzuq qo'ylar ekan. Like bosib qo'yasizlar akalar. Hop, bulardan vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha dasturkasi. Buni hammasini olganga Samarqandgacha. Samarqandgacha. Bitta ikkita vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkent. Qarang, bir xildagi qo'ylar ekan haqiqiy zo'r. Dumbovoshlari ham kelgan, oyoq qo'llari ham yaxshi uzungina. Hammasi simjun variantlardan. Tozalaridan, Alloh xohlasa. Mana o'zingiz ham Zo'r ko'ring. ekan mana. Menga shunisi ham yoqdi, zo'r ekan. Haqiqiy tikka dumba chiroyli ekan. Hop aka, endi obunachilarni ko'p kuttirmaymiz. 3 kun garantiyasi bor. 3 kun garantiyasi bor. Narxi. Oldi qochisi yo'q. 4,5 million 48 ni bir-birimiz vaqtimizni 42 dan berisi mana ketdi. 4 million 200 ming so'mdan 200 ming so'mdan ketdi. Tomonlar aka, hamma haligi dabi xayri bor. Chiroyli qilib obunachilarga bitta yengil qo'yib berasiz, inshaalloh. Birinchi ko'rgan odam ham, mana shu ko'rayotgan odam ham telefon qiladi. Telefon qilishaversin, behijolat bir dona olaman degan odam ham behijolat telefon qilishaversin, dastlabki qilib yetkazib beramiz. Imkoniyatimiz darajasida. Tagin yengil qilaylik. Oldi qochisi yo'q. 41 dan olsin hammasini mana ketdi. Bor aka. 4 million 100 ming 4 million 100 ming so'mdan so'mdan ketdi. Mashalloh. Akalar, bitta barra qo'zini ham sotyapsiz-da. Barra qo'zini bir marta so'laydi, bilasiz. Lekin yomonlamayman. Barra qo'zi ham yaxshi, tez o'sadi, letadi, lekin mana bu qo'y tayyorda. Qurbonlikqa boqib ham so'yib bersa bo'laveradi, pichoqqa kelaveradi. Mana ular behijolat. Mana yengilroq qurbonlik, yengilroq ehsonni mana o'tkazaveradi. Xotirjam. Xudo xolasa. To'g'ri. Bitta haqiqa yoki qurbonligingizga ham o'zingizdan chiqib qoladi-da. Qurbonlikda aytdim, bundan oldingi dedim. Zo'r, sun'iy ravishda konkretni narx qo'shiladi. Lekin mana bularni o'zingiz olib, ozginadan kepak berib turing. Xudo xolasa o'zingiz jonliq qo'ysangiz ham bo'laveradigan vajlari. Xudo xolasa hammasini bir joyga olsa, aytganingiz bo'lib qolmaydi, ozgina xayrga sunnat qilib beradi. Xayr sunnatiga chiroyli bir narsa o'tib beraman, o'pishsin mana. Zo'r. Bularni qilib keyingi partiyamizda ko'ramiz. Mashalloh akalar, mana haqiqiy siz istagan qo'y. Puli ham yengil va yoshi ham yosh, oyoq qo'li zo'r, yunglari olingan, juda chiroyli. Hammasini tikka dumba variantlar. Bitta sariq qolgani qora kashtang variantlarda. Akalar, eng muhimi quloq boshlari but-butunidan. So'radingizmi? Mana sizga. Telefon qiling, shoshiling. Voy akalar, buni nimaga boshida telefon qiling deyapti. Buni narxi ham o'ta qulay-da, u bir adashib yoki qimmat ekan deydigan qo'ylar emas. Mana bu qo'ylarni qarang, holatlari ideal. Bitta kichkina sut qo'zini puliga beriladi. Xudo xolasa. Aka, bular soni 6 dona. Hammasi qo'shqor. Hammasi qo'shqor. yo'q. Yo'q. Quloqlari ham butun, hali en solinmagan. O'zlari en solsa ham bo'laveradi. Bemalol. Xudo xolasa, qarang, hammasi tikimba. Mana bu suvga yirik ekan. Bo'ylari 70 ga chiqaveradi. 70 plyusga olinsin. 70 dan pasti yo'q. 70 plyusda. Xudo xolasa zo'r ekan. Va sarig'i ham juda ishqoz. Haligi bitta sari kelib qolib deyish yo'q. Yo'q, hammasi shuning ichida ketaveradi. Shuning ichida ketaveradi. Zo'r. Xudo xolasa. Yemoq ichmoq sog'lik salomatliklari 3 kun sinovda. 3 kun sinovda. Uylariga yetib tushgandan keyin 3 sutka sinovda. Buni yosh oyligi qanaqa? 5 oylik plyusda. 5 oylik. Cho'ponni labzini olib aytyapmiz. Biz ham buni tepasida bo'lmaganmiz. Albatta. Biz ham cho'ponni labziga qarab aytib olaveramiz. Tug'ilganda tepasini olganmiz. Mana Xudo xolasa. Shu ichlari ham zo'r, maşalloh. Havasga boqadigan variantlardan ekan. Aka, bu oxirgi partiyamiz. Xudo xolasa. Yo'q, yana bitta bor. Bitta hali kashtangda aytdik-ku, bitta urug'liqqa chiqarib beraman, zo'ridan. Bitta bor, Xudo xolasa, to'g'ri. Akalar, Xudo xolasa bizdan yiroqlashmay, like tugmachasini bosib qo'ying. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi, amalda. Narxini oldi qo'shib qo'ymay, bitta gapiramiz. Hali bizdan so'ramaydi qani? 3 million 600 mingdan mana ketdi. Toshkentga, Samarqandgacha ketaveramiz, dastlabkasi ham hammasini olsa. Bitta men o'zim so'ray, 3,5 dan tekis bo'laversin. Barbar aka ketdi. 3,5 million so'mdan. 3,5 million so'mdan. Barra qo'zini narxida bo'lyapti. 5 oylik qo'y. Aka, shoshiling. To'qliq o'tib qolgan bular. To'qliq o'tib qolgan qo'y. Shoshiling. Bunaqa arzoni juda ham kamdan kam bo'ladi. Xudo xolasa, aynan sizga sotiladi. Sariqni bitta ushlang-chi. Oyog'idan ekan, bor ekan. Bu kichkina qo'ylar emas, barra qo'zi emas bu. Qahramon. Chapdasligini qarang. Ular to'qliq o'tib qolgan o'zi. Xudo xolasa, zo'r variant ekan. Bitta qo'yavering endi. Aka, Xudo xolasa, tanlab olishga ham kelishamiz, a? Voy, bitta olsa ham, buni ham o'sha gap. 100 ming plyus. Plyus yo'q, tanlab olsa 3,5 million. Hali oldi qochsi yo'q. Hammasi birdek qo'ydi, buni katta kichkina, monos katta, monos kichkina deydigan emas. To'xta. Xoling sarig'ini oling. Oling mana kattasini oling. 3,5 million so'mdan dastlabkasi ham bepul. Xudo xolasa, telefon qilishga shoshilavering. Akalar, biz keyingi partiyamizda va so'nggisini
haqiqiy zotkasini ko'rsataman. Mashalloh akalar, xudo xolasa bitta like bosib qo'ysa, mana bu qo'chqorni qarang, voy baquvvatligini. Qahramon, Haqiqiy dumba razrezlariga ham e'tibor bersin. Oxirigacha kelgan. haqiqiy zo'r. Toza Idilboy. Xudo xolasa qarang. Ellovshlarini qarang buni. Qo'ydi terisini qarang, hali bo'shlig'ini qarang, hali bo'shlig'ini. Qo'zi holat. Mashalloh. Qo'zi. Qo'zi. Lekin qo'yga qo'shadigan paytgacha ekishga o'radi. Ekishga o'tadi. Qo'ydi terisini qarang, bu hali o'sadi. Yana to'ladi. Avval qarang, qo'chqorni zo'rligini, uzunligi ham kuchli. Bo'yi 85 plus, 85 plus minus olishadi. Xudo xolasa mashalloh. Zo'r ekan. Like bosib qo'yasizlar kerak, mana qo'ydi qarang holatlarini. Haqiqiy zotga boqadigan mayda. Juda chiroyli. Omonul aka, 12 oylik atrofida. 12 oylik atrofida. Atrofida. Zo'r. Hali qo'zida. Qo'zi. Mashalloh. Buni dastlabkasigacha bo'ladi. Buni ham oldim deysa 12 ta viloyat bo'yicha yetkazib beraman. 12 ta viloyatga. Ha, buni zotini olsin. Xudo xolasa. Rahmatni aytishadi, xudo xolasa. Bitta qo'zisidan pul chiqib ketadi mana inshaalloh akalar. Bu bitta qo'y o'zi asli 10-15 ta qo'yga yaraydi, lekin bitta qo'zisidan pul chiqib ketadi mana narsa. Buni aka narxini o'ta yengil qo'yib berasiz, xudo xolasa, birinchi telefon ko'rgan odamga telefon qiladi. Oldi qochisi yo'q mana. Qani? Urug'qa qo'yaman, boqaman desa 7 million bersin. Dastlabkasi bo'ynimda. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab telefon qilaverasizlar. 7 million so'mga. Akalar, holati ideal. Mana bu qarang, turuvlarni zo'r ekan. Mashalloh. Telefon qilishga shoshilavering, akalar, bunaqasi juda kamdan kam bo'ladi. Biz keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.